hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin pensiyaga chiquvchilar uchun tezkor xushxabar prezident farmoniga muvofiq 2025 yil 1 martdan boshlab pensiya yoshiga yetgan fuqarolarga pensiyalar avtomatik tarzda tayinlanadi ya'ni hech qanday hujjat talab etilmagan holda va fuqaroning murojaatisiz tayinlanadi fuqaroning shaxsiga oid barcha ma'lumotlar ya'ni yoshi jinsi ish staji ish haqi to'langan ijtimoiy soliq summasi va oila tarkibi kabilar vazirlik va idoralarning elektron bazalaridan avtomatik tarzda olinadi videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang